Onajon, yaxshi o'tiribsizmi? Yaxshi, rahmat, o'g'lim. Gaplaringizni yaxshi o'tkazib oldingizmi? Rahmat, o'tkazib keldim. Unda man kiyimlarimni almashtirib chiqa olay. Ajrashamiz. Kelin, og'irroq bo'ling. E oyi, siz umuman aralashmang. Ey, menga qara! Onamga baland ovozda yana bir marta gapirsang, o'zimga javob bermayman. Xotin yo'lda, bola belda. Onamni topa olmayman. Ajrashmoqchi bo'lsang, keturgin. Assalomu alaykum, o'rtoq. Manga qara. Manga bunaqa mas'uliyatsiz xodim kerak emas. Hurmatli boshliq, men nima ayb ish qildim? Ishdan bo'shading bugundan boshlab. Yo'qol, ko'zimga ko'rinma.